liebe Studenten und Studentinnen, wie geht es euch? Heute beginnen wir Online-Unterricht. Das Thema, das Possessivpronomen. Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Ahvollaringiz yaxshimi? Bugün biz siz bilan Online-darsni boshlaymiz. Bugungi mavzu egalik olmoshlari. Marhamat. Die Possessivpronomen antworten die Frage wessen. Demak, egalik olmoshlari kimning, nimaning kabi so'roqlarga javob bo'lib keladi. Zum Beispiel, wessen Vater ist Sportler? Mein Vater ist Sportler. Wessen Mutter ist Ärztin? Meine Mutter ist Ärztin. Zu den Possessivpronomen gehören mein, dein, sein, ihr, uns, euch, ihr und noch ihr. Demek, egalik olmoshlariga quyidagi olmoshlar kirar ekan. O'zbek tilida meni, seni, uni, bizni, sizni, sizlarni, ularni va sizni kabi olmoshlar kirar. Possessiv pronomen stehen gewöhnlich vor dem Substantiv. Demak, egalik olmoshlari hamma vaqtda nemis tilida egadan oldin turadi. Zum Beispiel, ich wiederhole meine Aufgabe. Demak, die Aufgabe jinsi rotdagi otning oldida shu rot bilan moslashgan uchun meine olmoshi turibdi. Das ist mein Übungsbuch. Bu yerda mein mening egalik olmoshi ishlatiladi. Das ist mein Mantel. Bu yerda ham mening man. Olmoshi albatta otdan oldinda turibdi. Der Possessivpronomen ich entspricht das Possessivpronomen mein. Dem Personalpronomen du entspricht das Possessivpronomen dein. Und dem Possessivpronomen er entspricht das Possessivpronomen sein. Hier und er und es. Dem Possessivpronomen sie entspricht das Possessivpronomen ihr. Und dem dem Possessivpronomen ihr entspricht das Possessivpronomen euer. Noch dem Possessivpronomen sie entspricht der Personalpronomen sie entspricht das Possessivpronomen ihr. Und dem Personalpronomen sie entspricht das Possessivpronomen ihr im Höflichkeitsform. Demak, biz yuqorida aytib o'tgan nimalarimizga ko'ra, egalik olmoshlari shaxs nimalarda birinchi shaxs birlikda kishilik olmoshi men egalik olmoshda meningga o'zgarib keladi. Ikkinchi shaxs birlikda sen kishilik olmoshi seningga o'zgarib keladi. Uchinchi shaxs birlikda mujsoy rotda va nimada er bilan es средний ротдагы отлар, демак, менинге өзгөрөт ва зи женский ротдагы отлар хам ер, яъни бу хам менин деп таржима кылынат. Фақатгина мужской род ер ва женский ротда зи фарқланып келет. Ва комплектте биз эгер кишилик алмашы, ун зер бизнин эгер алмашы өзгөрөт. Сизлар ер, сизлардын улардын ер, улардын ular olmoshi esa ularning olmoshi o'zgarib keladi. Va yana nemis tilida ikkita zi olmoshlarimiz, ya'ni bitta hurmat ma'nosida keladi. Bu hurmat ma'nosida katta harf bilan er deb yoziladi. Ya'ni sizlarning olmoshiga o'zgarib keladi. Zum Beispiel, sie lesen ihr Buch. Demak, ular o'z kitoblarini o'qiyaptilar. Biz yuqoridagi bo'ldik, nemis tilida ham er kichkina harf bilan berilyapti, ham katta harf bilan hurmat ma'nosida kelyapti. Bir-biridan farqi, ular uchinchi shaxs ko'plikda, ular o'z kitoblarini o'qiyaptilar deb to'g'ri keladi. A hurmat ma'nosida sie lesen ihr Buch. Siz o'z kitobingizni o'qiyapsiz. Ya'ni kitobingizni deb hurmat ma'nosiga e'tibor berishimiz. Das Geschlecht, die Zahl und die Kasus der Possessivpronomen hängen von dem Bezugswort ab.
Ya'ni, egalik olmoshlari kelishishlarda turlanadi. Egalik olmoshlar aniqlanish bilan rol, son va kelishishlardan moslashib keladi. Buni quyidagi misollarda ko'rib o'tishimiz mumkin. Masalan, mein Freund arbeitet in der Fabrik. Unsere Familie ist groß. Mening do'stim fabrikada ishlaydi. Demak, bu yerda aslida rol bilan kelishib kelyapti, ya'ni der Freund mushkul rol bo'lganligi uchun mein Freundga o'zgardi. Mein mushkulda en mein bo'lib keladi. Mana bu gapimizda unsere Familie ist groß. Bizning oilamiz katta. Bu yerda oila jenski rolda bo'lgani uchun unsere Familie ist groß. Unsere Das Possessive Pronomen hat die Endung vor dem weiblichen Substantiv und oder vor dem Substantiv im Plural. Zum Beispiel im Femininum meine Mutter im Plural, meine Eltern und Possessive Pronomen hat Endung vor dem weiblichen und im Plural bekommen die. Die Possessive Pronomen werden dekliniert. Bitte, die Deklination der Possessive Pronomen. Zum Beispiel, mein Vater, meines Vaters, im Maskulinum, meinem Vater, meinem Vater, menin otam, menin otamnin, menin otamga ve menin otamnin. Im Femininum meine Mutter und meine Mutter und noch meine Mutter. Yuqorida biz aytib o'tgan qoidaga binoan, mana bu yerda jenski rolda hamda ko'plikda ye qullisini orttirib olyapti. Egalik olmoshlari. Demak, bu yerda meine Mutter mening onamning, mening onamga Mening onam, mening onamning, mening onamga va mening onamni deb tushlanib kelyapti, kelishiladi. Bitte, jetzt machen wir Übungen. Übung 1. Stellen Sie folgende Fragen an Ihren Gesprächspartner. Demak, bu yerda o'zimizning partnerimizga savol bilan murojaat qilamiz va egalik olmashini ishlatishni ko'rib o'tamiz. Ist das Ihre Tasche? Bu sizning sumkangizmi? Mana bu yerda ire tashi yuqoridagi o'tganda hurmat ma'nosida kelyapti va katta harfda yozdi. Sizning sumkangizmi? Tarjimaga to'g'ri keladi. Ya, das ist meine Tasche. Ha, bu mening sumkam. Mana bu yerda mening yuqorida biz egalik olmoshlarini tushlanishini ko'rganmizdek, mening sumkamga o'zgarib keladi. Ist das Ihr Lineal? Bu sizning chizg'ichingizmi? Ya, Das ist mein Lineal. Wir haben es nicht olmoshlar murojaat qilyapmiz, egalik olmoshlar. Ha, bu mening chizg'ichim deb javob beryapti. Wo ist mein Buch? Übungsbuch? Mening o'qish kitobim, mashq kitobim qayerda? Dein Übungsbuch ist hier. Demak, mening o'qish kitobim qayerda savoliga sening o'qish kitobing deb o'zgarib keladi. Ya'ni baygi mein Übungsbuch, dein Übungsbuchga o'zgaradi. Demak, sening o'qish kitobing deb javob berib kelyapmiz. Wo ist meine Zeitung? Mening gazetam qayerda? Deine Zeitung ist hier. Sening gazetang bu yerda. Demak, gazetada savolga nisbatan sen deb murojaat qilyapmiz. Biz yuqoridagi misollarda siz deb murojaat qilgandik, endi bu yerda sening deb murojaat etib kelyapmiz. Übung 2. Ersetzen Sie den fettgedruckten Artikel durch ein dem Subjekt. Entsprechendes possessiv pronomen. Musste. Demak, namuna berilyapti. Bu quyidagi mashqimizda ot oldida turgan artikel o'rniga biz egalik olmashini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Chunki biz yuqorida qoidada aytganimizdek, artikllar bilan rod bilan kelishlar bilan egalik olmoshlari moslashib keladi deb aytgandik. Shuning uchun namunada ko'rayapmiz. Ich besuche oft den Bruder. Men akamni tez-tez ko'rib turaman akamni. Ich besuche oft meinen Bruder. Biz yuqoridagi tablitsada aytganidek, kimni? Demak,
Akuzativda turgan den bo'ldi, akuzativda mannen bo'ldi degan o'zgarib kelyapti. Wir achten den Lektor. Biz lektorga e'tibor beryapmiz, ya'ni diqqat qilyapmiz. Die Mutter holt das Kind ab. Ona bolani quchoqlab oldi. Das wir erfüllt den Plan. Demak, zavod rejani bajardi. Kabi pastda yuqori berilgan mashqlarni biz xuddi namunadagi kabi artikllar o'rnida bir artikl bilan kelinayotgan otlarni o'rniga biz kelishik egalik olmoshlaridan qo'yishimiz kerak bo'ladi. Nun gut, die Stunde ist zu Ende. Bleiben Sie zu Hause auf Wiedersehen.